Ota tilidan. O'g'lim, bolajonim, arslonim, men seni yaxshi ko'raman. Men senga ishonaman. Ko'ryapman, o'qiyapsan, ishlayapsan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilma. Sen siqilsang men siqilaman. O'ylama. Sen o'ylasang men o'ylayman. O'g'lim, hali hammasi o'z joyiga tushadi. Hali onang bilan meni umra haj safarlariga yuborasan. Hali menga mashina, onangga uy sovg'a qilasan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. O'ylama, bolajonim, siqilma. Chunki yoningda otang bor. Tushunyapsanmi? Otang bor. Bilasizmi? Bu gaplarni otalarimiz har kuni aytgisi keladi, lekin ayta olmaydi. Chunki ular bizni, sizni yaxshi ko'radi. Otalarimizni boriga shukr.